Ya assalomu alaykum muhtaram yurtdoshlar. Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchangi, uy biznesi, gipskamin va bodro biznesi bilan shug'ullanamiz. 5 gektardaman. Kech bo'ldi, qorong'ida yetib keldik mana. Mashrab aka uydamiz, Mashrab aka parniga. Juda ko'p marotaba parnigini video qilganmiz. Bu Mashrab akaning oshxonasi, bu yangi plan, yangi uy. Oshxonasi. Men gipskamin berdim. Burada karayla kanet bakıyorsun. Dahşet çıkan. Şimdi video kalaydınız. Sizler ya kızık böyle alın. Tahminen 3 göze geliyor. Hadi düşünelim. Maşrem eke ne çıkan etçi bu? 3.40'da 2.80 eke. Ne çıkadır etkiden 2 kvadrat nasıl bulamadın? Mashrab aka bilan o'zimizni hisob kitobimiz bu 3 xilda rangda bo'lgan, e'tibor berasizlar. Mana bu bitta rang, bu ikkinchi rang, mana bu uchinchi rang. Uchta rang aralashib bo'lgan. Bizda o'sha gipskamin biznesini ham o'rgatish bor. Bodroq biznesi, chuvalchang biznesi o'rgatishlar bor. Gipskamin biznesini o'rgatamiz, agar kimgadir shu biznes qiziq bo'lsa agar gipskamin kerak bo'lsa, mana qayerga chiqarasizlar? Tashqarida, hovlida, banyada, oshxonaga bemalol zo'r bo'ladi. Mana bu banya. Mana banyani ham tayyorlayapti, qorong'i ekan, sipchka yoqilmagan. Banyani ham tayyorlayapti, banya ham bo'ladi. Xudo xolasi nasib bo'lsa, inshaalloh. Bu oshxona. Chotki chiqqan. Malades, o'zlari urishgan, Mashrab aka o'zi urgan, tushuntirib berilgan. Urish juda oson. Mashrab akaga tushuntirib berilgan, lekin o'rgatilgan ham o'zlari qilib tayyorlagan. Chotki chiqqan. Menimcha chiroyli, aboydan ko'ra chiroyli. Ham bemalol yaxshi machalkan anov qilib, gellab yuvsangiz ochilaveradi, yana ochilib chiroyli bo'lib ketaveradi. Zo'r. Bitta video qilib ketay dedim, 5 gektardan o'z Mashrab akan anonsi Balgariskisi video bo'lish kerak edi o'z aslida, lekin kelgunimcha qorong'i tushib qoldi shu sababdan. Hozir ko'zim tushib qolib shoshdim, shuni ham bitta video qilib qo'yay deb video qilyapman. Qo'llab-quvvatlaysizlar, sizlar bilan Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Umidjon. Kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchang uy qurib sotish, gipskamin, bodroq biznesi. Faqat qo'shimcha biznes, xullas, yaxshi ustozman. Aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'lamiz, jigarlarim.